Assalomu alaykum, Prezidentimiz. Sizga murojaatim bor. 9 yaşar güzel kızımdan ayrılıp kaldım. 17 yerige pişe görüp koşnası oğulluğa girip olam öldürüp çıkıp gitti. Bugün aybını boynuna alıp, hamma ayblarını boynuna alıp kamakta 10 ay oturup, 10 ayda endi ohlanıp çıkkanıga men hayran bo'lyapman. Bu qani adolat, qani haqiqat. Men hammaga iltimosim bor. Aldanib qolmanglar. Ichinglarga ilon bo'lib kirib olsa bu ilon chaqmaguncha qizim bilmadi. Ko'zimni nuri bilan yuragimdan yaxshi ko'rardi. O'sha kuni ko'rishganmidingiz? Bir kun burun. Menikiga boruvdi. Qo'shnimizga to'y bo'lyapti u da. Men endi yuborada qo'shniga kirmasam bo'lmadi. Shu kuni rosa qo'shnim bitta qo'shnim qizi bilan o'ynabdi. U qo'shnim qizi biyaga pataga kelib kelini. Borib 2 marta hushidan ketibdi. Klinikada 2 marta yotib chiqibdi. Nimaga hali qizi bilan bir kun burun rosa o'ynagan ekanda kunduz yashadi. Ne kech payt uyga qaytib keldi. Ertasiga bulardikida tug'ilgan kun bo'ldimi? Bularikiga borgan. Lekin qizimni qadam biladi endi. Abit qilamiz deb qizim uyga chaqirgan qizini. U qiz enasidan ayrilmas edi. Menikida biror marta o'zi yolg'iz qolgan emas 9 yoshga kirgan bilan. Ayasi bilan borardi, ayasi bilan kelardi. Qizim kelgandan keyin buni u qotil chaqirib chiqib ketgan. Ata nima uni? Asrora nima bilan? Asrora chaqirib chiqib ketgan. Siz o'tirib turing deb telefonni qo'liga berib, qizim yugurib chiqib ketgan. Uyga chiqqandan keyin tilla purish pulga kelgan ekan. Salonchi bor ekan, uchovini o'tkizib qo'yib, hammomda suvini ochib qo'yib, xuddi o'zi cho'milayotgandek bo'lib, bu yoqqa kirgan. Deyga qizimni tapchikasini kiyib kirgan. Kirgandan keyin kunduzi ayam kiribdi deb kirib qolgan. Kirsa pul olayotgan bo'lgan. Endi pul olayotganini ko'rib qolgandan keyin unga tashlangan, tashlangandan keyin menga tegmang, opa, nima, dadamga aytmayman, aytmayman deb yolaribdi ekan. Men shuni oxirgi gapi qaysi ekan deb juda yomon bo'layotdim bola. Lekin 17 yerga pichoq qo'yibdi. Uy ashaga kirdingizmi, ko'rdingizmi? Mayda. Oldingizmi rasmini? Ashaga yotkizib olib 17 yerga pichoq qo'yibdi bola. O'ynab, o'ynab o'tirganda uni pichoqlab. Shu daqiqa inson hozir hayotda bormi bolam? Ha? Ki haqiqat kerak. Endi lekin men juda og'ir, og'ir ahvolda qoldim bolam. Men juda baxtli ayol edim. O'g'illarim bor, Xudoga shukr, qizlarim bor, kenja qizim. Bu qizimni peshanasi shunaqa bo'ladi deb o'ylamadim, lekin peshanasida ish bor ekan. Güzel kızımdan ayrılıp kaldım. Hakikat yüzüne çıksın halim ben. Hakikat yüzüne çıksın. Ben İsrail ve Kunduz ayda anası Dilnozaman. 2020 yıl 21 iyun günü vakıyanı gapirib beraman. Ertalabda 8:30'da pataga kirgan qo'shnimiz chaqirdi. Chaqirganda qo'shnim bilan o'tirib Kunduz oyam bor edi yonimizda. Rus tilidan dars o'tardi qo'shni Mamuropa. Billa so'rida o'tirgandik, o'tirsak pataga kirasizmi deb Mamuropam bilan gaplashib o'tirdik. Mamuropam bilan kiraman deb Mamuropam kuzatib chiqyapsam, darvozani oldiga kuzatib chiqishimga Asrora bizga kirayotgan edi-kan. Kirib so'rashdi, qayerga ketyapsiz deydi. Men pataga chiqib ketyapman hozir Asrora dedim. Asrora qaytib chiqib ketdi, men uyimga kiyingani kirib ketdim. Uning ichida men pataga chiqib ketdim, qizim uyda qolgan edi. Patadan qaytib chiqdik 8:30-9:00larda qaytib chiqqanmiz. Uyga kirdim. Uyga kirsam qizim akam qo'ydi boqib, Samandar akam bilan ammamnikiga ketishdi dedi qizim. Uning ichida yana keyin qizim men ham momamnikiga boraveraman aya dedi. Adahamboy tug'ilgan kuni edi. Bo'pti, borsangiz boravering dedim. Ertalab keyin 9:00larda qizim momasinikiga ketgan. Momasinikida ketgandan keyin 10:30 larda dadamizga telefon qilib Qunduzoyga
ichi qotib qolgan edi ekan, dori jo'natib yuboring. Men o'zim qornim og'riyotdi, qornim og'riq dori menga jo'natib yuboring deb Telegramdan ham yozganman, telefonda ham gaplashganman. Keyin bo'pti, Isroiljonni chiqaring dedi. O'g'limni chiqardim. Qaynopam o'g'li bilan borishib, ishxonasiga borib, olib keldi dorini. Olib kelib bolalarim osha Isroiljon bilan qaynopamni o'g'li bizikida endi dorini olib kelishgan paytda yana Asrora kirib qoldi. Kirib turib men chevarmasman. Ko'ynagimni kichaytirib bering yengini deydi. Men unaqa narsani bilmayman Asrora. Kirib o'zingizni tog'ingiz tog'asini uyi borman, nima ro'paramizda sabob ham gap birpasa qilib beradi, chevar dedim. Desam qora ipingiz bo'lsa o'zingiz kirib osha yerda qilib beravering dedi. Deydi men bilmayman unaqani. Desam keyin chiqib ketdi. Uning ichida shu doridan meni ham qonim og'riyapti deb bitta dori ichib chiqib ketdi. Asrora chiqib ketdi. Uning ichidan yana kirdi. Erimga telefon qilib dedi, chunki u uyiga ketadigan ekan, onam kasal degan. Onam kasal, uyga borishim kerak, qaynam unamayapti. Erimga telefon qilib deb eriga telefon qilib, dadasiga, shu eriga telefon qilib Abrorga tashab ketgan qayna oyijon ketavering demayapti. Abror aka, tashab ketgan pulingizni osha 100 mingni aytaveringmi oyijonga dedi. Deyodi eri bilan gaplashib qo'yib qo'yib yana chiqib ketdi. Chiqib ketib yana 12 uni ichida 12 yarimlarda ovsinim keldi. Asrorni kuzatib chiqarib yuborsam ovsinim kelyotgan ekan. Ovsinim bilan keyin biz Asrora uyiga ketdi, biz uyga kirdik, o'tirdik, gaplashib, uni ichida telefon jiringladi. Asrora telefon qilib o'g'limga qarab turing, Dinoza opa dedi. Deyodim, lekin yo'q, kirmayman, olib chiqib bersang, olib chiqib ber deyodim. U bolasi beshida uxlayotgan bolani yechib menga olib chiqqan ekan. Chunki salfetkalar bilan ko'tarib chiqqanda bolasini betlari shapaq edi ekan. Dinoza opa betini artib qo'yib turing, men ishlarimni qo'yib salonchi xolinsa kirdi dedi. Chiqib ketdi bolasini tashab. Uning ichida ovsinim birlada ketdi. Ovsinim birlada ketdi. Ovsinim birlada ketgan Asrorani bolasi bizigida qolgan tashab chiqib ketgan. Ashi bo'yi Asrora keyin 2 yarimlarda kirdi. Kirib bolasini kirib men so'riga yotkizib qo'ygan edim bolasini barglar tomosha qilib yotgan edi. Va bu tomonga yotkizib qo'yibsa Dinoza opa deydi barglar tomosha qilib yotibdi desam kirib bolasini emizdi, quloqlarini artib, "Deni maqtuba rasa kirib ketdi Dinoza opa, cho'miltirish yuboring. Oyijon buni tog'ajonnikida uxlayapti" deb qaynasini oyijon tog'ajonnikida uxlayapti dedi. "Cho'miltirishni bilasizmi?" deydi. "Ha, bilaman" dedim. Uning ichida kunduz uning ichida keyin u bilan gaplashib o'tirsak, xo'p buvam telefon qildi. Buvam bilan gaplashib o'tirsam Qunduzoy kelib qoldi. Qunduzoy keldi, keyin o'tirdik. O'tirganimizdan keyin osha gaplashib o'tirganimizdan keyin Asrora chiqib ketdi, orqasidan qizim kuzatib chiqdi. Men telefonda yo'q, Qunduzoy keldi, Qunduzoydan keyin Asrora kirdi. Kirdi, keyin buva bo'pti, qo'shnimiz kirdi deb telefonni qo'ydim. Qo'yganimdan keyin gaplashib ichib o'tirdik. Osha cho'miltirib bilasizmi, oyijon tog'ajonnikida uxlayapti dedi. Endi keyin Asrora bo'pti deb chiqib ketayotgan yerida Qunduzoy kuzatib chiqdi qizim. Kuzatib chiqib turib, "Aya sizni Asrora opam chaqiryapti" deydi. "Chiqsam, yuring cho'miltirish yuboring Dinoza opa" dedi. Deydi, lekin "Hozir" deb turib, uyga qaytib kirib turib Qunduzoyga aytsam, "Telefon tashab chiqib ketding" dedi. "Telefon tashab chiqib ketdim, o'yin o'ynab o'tiraman" dedi. "Men Asrora bilan chiqib ketgan edim." Kirdim. Kirganimizdan keyin bolasini cho'miltirdik. Cho'miltirib bo'lganimizdan keyin timdag'ini ham olishib yuboring Dinoza opa" dedi. Keyin alik bola pitiraydi desam beshga belab olarliman dedi. Men ham haqiqatdan bolalarim jichligida beshga belab timdag'ini olardim. Timdag'ini olayotgan yerimizda telefonimiz so'radi. Telefonimiz so'radi, Qunduzoyda qoldi deb telefonim desam, "Olib chiqaveringmi" dedi. "Deyodan bo'pti, olib chiqaver" dedim. Olib chiqdi. Chiqdi, lekin Qunduzoy nima qilyapti ekan desam, telefon o'ynab zaryadkada turgan ekan, telefon o'ynab o'tirgan ekan. Xolinsaga o'zi qilib berdi qizingiz dedi. Salonchiga deyodi, keyin gaplashib chiqdim men dedi. Asrora kirdi, orqasidan Xolinsa kirdi. Kirgandan keyin Xolinsa kirib turib, "Boshingizni yuvib turmayapsiz-da Asrora" dedi. Deyodi, "Hozir birpasda yuvib chiqaman" deb kirib ketdi. Asrora sochiqlarini olib kirib ketdi. Uje soat 10 takam, 15 takam to'rlar edi. Asrora kirib ketgandan keyin tilla purush keldi. Tilla purush ali gavhar keldi, o'zlarining qarindoshi kelib chaqirdi, chaqiruvdan keyin hammomga kirib ketuvdi dedi. Keyin o'tirdim, qiz bilan gaplashib o'tirdik.
Ashtalda to'g'risida gaplashib o'tirsak, uni ichida u qiz aytdiki, qancha bo'ldi kirib ketganiga dedi. Bir 5-10 minut o'tirdi u qiz. Bir picha bo'lib qoldi, bir 10-15 minut bo'ldi dedik biz. Desa taqillatib ko'raver, men chiqib qarayichi dedi. Chiqib qarayichi deb u qiz chiqib, taqillatib kirib turib, eshitmayapti deb qaytib kirdi. Gavhar. Uni ichida 4 10larda meni xo'jayinim telefon qildi. 4 10da telefon qilganda ham Asrora u paytda hammom dedi. Shu unki Asrora chiqdi. Aşağı törü, yigimelerde çıktı da daşmasam. Asıl orada çıkkandan ki gün saçın gahar bilen körüştü, içkereye kirdi. İçkereye kirip, ne desem bu adı, hommamge kirip gittiğin adam saçı oranıp çıktı. Üstü baş giymesine saçı kıyla oranıp çıktı. Çıkıp durup şaşılı orada. Ne me şaş, ne akıl yapsan sen saçını kurut var ki pudra koy betinge dedim. Pudra koy orada betinge. Yiyilip durat dedi, nozapa yiyilip durat dedi orada. Kegin, burada üstüne giydi, pudra koy işte boşlu orada. Kegin, gavhar, bolla uhla etken ege, halın sabılan, sıla oturup durla biz mayada bir yolu saçımı kurutup tartıp bu yada deyip durup, çık yetişti ula. Biz gavhar bilen otursak kaynası girdi. Kaynası girip durup, kegin, gavhar bilen körüştü, körüştür. O gavhar aşırı tırlaki pulge kegin aytken yok. Kaynası üstü başlatardı. Kiyimlari ko'ynalaringiz ko'rgani keldim toza deb dedi qaynasiga. Deydi, lekin qaynasi bilan deb chiqishdi. Ularning orqasidan men ham chiqdim keyin. Chiqib turib, bo'pti men chiqib ketyapman dedim. Desam, men keyin hali ko'ynalarni men ham ko'rdim. Ko'rib turib chiqib ketgan yerimda Asror aytdiki, "Dinoza opa, bolalardan bir xabar olib o'tib ketding" dedi. Deydi, lekin bo'pti demdi, o'tib ketsam bolalar dop deb yig'layotgan ekan. Xolinsam jiyani ham, uni bolasi ham rosa yig'layotgan ekan, bolasini yechib İndi olib chiqsam o'zlari kirishib oldi Asrora deb chaqirdim xonasi ikkalasini. Kirishdi, bolani berdim. Asrora aytdiki, "Oyjonga berib turing, bir yo'l chachim tugatib qo'ysin" dedi. Deyodan ekan, "Ha, bo'pti, Ozodopaga olib kir berdim. Olib kir bersam konditsioner borligi uchun bu bola tellab qopdi, beshida dinozmi, asomda xonasidan sochiq olib chiqib ber" dedi. Deyodan bo'pti demdi, xonasiga kirib turib, sochiq olib chiqib berdim, o'rab bola buni qoldi. Ularni oldiga o'tdi, bo'pti deb. Endi chiqib ketsam, o'sha tellab urish bilan qaynasi bolani ko'tarib, bola yig'layapti o'di. Keldi, kelib turib, zarilumi o'lsa, onasi kasal bo'lsa ham sochini turmaylashdi, nima keragi bor deb ona qaynasini achchig'i kelmay, bolani olib ber dedi. Deyodan ekan, shunda bolani olyapsam, bar yildan bola yig'lavordi, dot devor, chinqiravordi. Keyin Asroraga berdim, emizdi, uni ichida hali qaynasini g'ashi kelganiga Asrora xolinsa aytdiki, "Sekin chiqib ketaver, men chiqib ketaveraman" deyodi. Asrora o'zi ham bo'pti, bu yog'ini o'zim tugatib olaveraman deb qoldi. Uni ichida ayamga telefon qilib oldim, buvamga telefon qilib oldim, unga bunga telefon qildi. Qilodi, olmadi. Endi chiqib ketsam, buvasi o'zi qaytarib oldi telefonni. Keyin gaplashib olay deb turib, olib gaplashib, "Buva, hozir boraman, mashina jo'nating, beshik bilan boraman" dedi. Deyodi, lekin to'g'ri, hech beshik bilan bormasdingmi desam, "Yot, beshikda yotadi, bilasiz, dinozapa" deb turib, beshik bilan ketaman deganini bilaman. Keyin chiqib ketdim. Chiqib ketyatib, men chiqib turib, to'g'risini aytsam, qizimni o'ligining ustiga chiqaman deb o'ylamaganman-da. Chiqayotgan yerimda men bularni nomerini qarasam, Asrora ayasi, Asrora buvasi, Asrora eri, Asrora bo'lib ketgan edi-kin, chiqayotib turib o'chirib chiqqanman. Men uni bolamni o'ligining ustida u nomerda o'chirganim yo'q. Men chiqayotgan yerimda o'chirib chiqqan. Men buni bosh prokuraturaga borganimda ham o'zimga kelib turib, men lekin so'rashgan, kim o'chirdi deganda bilmayman deb men nesidim, bilmayman deyorganman. Lekin o'zimga kelib olib Toshkentga chaqirishganda borib chiqayotganimda o'chirganman deb turib, men bosh prokuraturaga borganimda aytib berganman hammasini. Shu chiqayotib kirganman, kirib turib, so'rida dog' suv ichaman deb suv ichdim. Eshigim qiya ochiq edigan darvozam. Qunduzoy desam, indamadi. Deyot, ko'chada o'ynayap shekillikda deb turib, eshitadi. Shunday dog' suv ichdim, ichib turib, ovqat qilay deb kirdim oshxonaga. Kirsam, tapichkasi turgan edi ekan. Turdi ekan, uxlab qopti deb turimda, kiryapsam, parda tushirilib, dadamizni shortiga turibdi. Deyodi, "Voy, bitta masjid shortik" deb turib, shunday olishimni bilaman, shunday kirsam qizim qonga bulanib yotgan edi-ganda. Uyog'ini eslay olmayman. Shuni ichida bitta mashinaga telefon qildimmi-ki, yo dadamizga qildim. Mashla o'zlariniki, birpasda dadamiz 7 minutda yetib keldi ishxonasidan. Shunisini bilaman, uyog'ini bilmayman, to'g'risi. Shu bo'lgan voqea mana shu 21-chi kunga. 2019 yil 23 sentyabr kuni ham uyimdan 4000 dollar yo'qolgan. Ashini shuni asakaliklar ichki ishlar shuni yaxshi tagidan bo'lib tekshirishganda topilar edi. Befarqli bo'ldi. Nimaga? O'zimni mendan ko'rishdi. Men birovdan zorqqan yerim ham yo'q. Men 7 ta akam bor. Onam boshimda tirik. Men bunaqa birovdan pul zorqadigan yerim yo'q meni.
bana toshkentlikle gelip sürüştürüşüp sen şunaka zor aylarını farzandı iken sen deyişti menge. Doğrusu bitti maşa kim aytdı hali ismi Qoraqalp olayım maşa bitti aki aytdı. Şimdi zor aylarını farzandı iken sen biz seni sürüştürüp bildik dedi. Hem benim birinci orunda otasını anasını tekşiredik yani bunaka narsada. Qotilligida ham bormi, o'g'rilik bormi, boshqa bormi? Bizni meni o'zimni tekshirdi, erimni tekshirdi. Mana Allohga shukr, yuzim yorug', lekin menga haqiqiy qotilni topib berishsin. Nimaga endi 10 oy ushab o'tirishib, mashin deb turib, nimaga endi 10 oyda chiqarib yuboryapti? Unda qotil qani? Menga qotilni topib berishsin, menga haqiqat kerak. U qotil bo'lmasa, menga boshqa kim qotil bo'lsa ham topib bersin menga qotildi. Men prezidentimizga murojaat qilaman. Bosh prokuraturaga, ichki ishlar hammasiga murojaat qilaman. Qotilni men bu deb tavsiya ham qilmaganman, gumonim bunda ham demaganman. Buni ichki ishlar o'zlari topganmi? Menga bu endi buni topib turib 10 oyda chiqarish varyapti. Menga haqiqiy qotil kerak, menga qotilni topib bersin. Iltimos qilaman. Hozir farzandingizni yo'qotgan ona sifatida nimani his qilyapsiz? Nima desam bo'ladi? Men hali ham to'g'risi o'zimda emasman. Menga xuddi qizim tirikka o'xshaydi, xuddi qaytib keladiganga o'xshaveradi menga qizim. Yig'lab-yig'lab ko'z yoshlarim tugab bo'ldi meni, to'g'risi. Bolam o'g'lim uchun yashashim kerak. Men aytibman-u, o't tutib qolganda dot deyman, qo'shnilarim biladi, kiradi, skorigacha chaqirishadi. O'zimdan ketib qolaman, o't kelganda dot deyman. Lekin o'g'lim uchun o'zimni tutishim kerak. O'g'lim uchun tutishim kerak. Meni bilardi, ash kim qilgan bo'lsa ham ilohim Allohga qo'ydim. Alloh jazosini bersin. Allohga qo'ydim. Meni ishonganim Alloh xolos. Jazosini bersin. Menga to'g'ri beringlar qizimni qotilini iltimos qilaman. Biladi, mana hamma biladi. Nimaga endi 10 oy shab turib endi qo'yish varyapti. Bo'lmasa boshqa qotilni to'g'ri berishsin menga. Hamma dalillar yetarli-ku. Dalillargacha ko'rsatishgan menga. Tabirsin menga haqiqiy qotil kim bo'lsa. Farzandingiz shu kuni qotillik qurboni bo'lganini aynan nimalarda sezdingiz? Qonga bo'lan qon, hamma yo'q qon bo'lib ketgan. Shu spandigimiz qonlidi. Teppa-teng yarmigacha 99% qoni chiqib ketibdi dedi menga ekspertizalar. Shokka tushib qoldi bola. Nesib qoldi. İctimai tarmoqlarda ishonasizlarmi? Tahdidgacha qilishdi. O'g'lingdan ham ayrilib bo'lmagin, hushyor yurgin deyapti. Qayerga qarashyapti bular? Nima edi? Bitta bolam yo'qotib, ikkinchisini ham yo'qotayapmi? Farzandingizni, shu qizingizni murdasi qayerda? Shu oshxonamiz oldida uy bor, uycha bor, qishlaydigan uyimiz bor. Ashirda bo'lgan voqea. Ashirda bo'lgan voqea, yo'qolgan narsa qizim ham o'ldi, ashirda yo'qolgan 500 ming pul, xolos. Unda sentyabrda 4 ming dollar yo'qolgan. U ham topilmadi. To'g'ri, mana qizimdan keyin barmog'izi chiqdi dedi, hamdamvaga tegishli deyshti. Nima endi sudda umuman dalillar yo'q bo'lib ketyapti. Qanday sudya qayerga qarayapti? Dalil hamma yo'q turgan bo'lsa. Barmog'izi chiqdi dedi. Men qizimni qasam ichib o'rtaga qo'yib ham qasam ichib aytganman sudyaga ashitdi. Korobkani ushatgan o'zi menga deyapti asrorona. Men korobkani ushatmaganman. Ashlaringni ham inobatga olmadim. Men sudyadan noroziman. Men to'g'risini sudyadan noroziman. Sudyani ustidan yozaman men hali. Chiqaman. Qayerga borish kerak bo'lsa boraman. Hatto prezidentgacha boraman men. Nimaga 9 yosh qilish oson emas. 9 yoshgacha bo'lguncha men u qizimni nimalar bo'lib ketmaganman katta qilguncha. O'zim bilaman. Meni kunimga tushmaguncha birov meni bilmaydi ichimdagini. Siz fikringiz bo'yicha tergov jarayonlari mana shu 10 oy davom etib sud bo'ldi. 6 oy tergov bo'ldi. 4 oy, 6 oy tergov bo'ldi, 5 oy mikin sud bo'ldi. To'g'ri, o'zi sud 2 oyga belgilangan ekan. 2 oydan keyin 2 oyga cho'zdi. 2 oydan keyin 1,5 oyda tugadi. 5,5 oyda bo'lib tugagan bo'lsa, pasti mana 6 oy sud qildi. Qo'shordi sudya. 2 oyga qo'yilgan dedi. Keyin ulgimadi deb turib, yana 2 oy qo'shdi. 2 oydan keyin uje hukm deb bizni chaqirdi. Borsak, meni oydinlantiradigan narsam bor. Sud qayta tergov dedi.
sud qayta tergov dedi. Shu sud qayta tergoviga bordik. Bir marta, ikki marta boribmiz. Borganimizdan keyin o'sha uchinchisi hukm qilib zaldan ozod qilibdi hozir. Unda qotil kim? Qanday 3 oylik bolasi bilan ular ham ichki ishlarimiz ham unaqa emas bo'lmasa kerak. 3 oylik bekardan bekar unaqasi yo'q bo'lsa birovni olib kirib qo'ymasa kerak. O'z og'zi bilan bo'yniga olgan odam qanday endi keyin bo'yniga olmaydi. Siyomkalargacha ko'rdik. Men u yarimida ko'rmagan, mana mash ko'rganlar bor siyomkani. Men bu yo'lga emas, bu yo'lga yurganman. Trimo bu yerda emas, bu yerda edi deb gapirib bergan ekan. Qanday o'zida emas odam unaqa deydi. Ashlariga ham sal e'tibor berish kerakmi? Farzandini yo'qotgan ona sifatida bugun nimadan norozisiz va adolatni nimadan kutyapsiz? Bizdan noroziman. Prezidentimiz haq adolat qilib, qizimi haqiqiy qotilini topib, jazolashini so'rayman men. Bunaqa voqealar juda ko'p bo'lyapti. To'g'risi, juda ko'p bo'lyapti. Qayerga qarasangiz, pichoqlab odam o'ldirib qo'yibdi, oson bo'lib qoldi hozir. Oson bo'lib qoldi, hammaga oson bo'lib qoldi. Nimaga 10 oy cho'zib turdi? Hozir it mana firibgarlik bo'yicha, sepochkan bo'yicha ham qo'yildi, sud ashim bo'yicha kesildi dedi. U ham dedi, 10 oy bo'lgani uchun dedi, 2 yilcha ketib 4 oy uy qamog'i qilib qo'ydi hozir. Nimaga endi 10 oy cho'zdi sudiya? Shuncha mana bunaqa qilayotgan 10 oy cho'zdi-yu, prosta shu firibgarlik bo'yicha sepochkami ham olgan, ashi bo'yicha 10 oyini 2 yilga qo'yib qo'yib turib 4 oy qoldi, deyapti. Ya'ni hozir sizning gapingizga ko'ra sudiya 97-moddaning 2-ni bo'yicha aybsiz deb topdi. Aybsiz deb topdi. 8-modda bo'yicha aybdor deb topdi. Men uni ham 10 oy. 4 oy, 4 oy. Uni ham 2 yil deb turib, o'sha 10 oyini nimada o'tkazdi deb turib, 4 oy qoldi dedi. Bitta savol qizim. Nimcha farzandingiz o'sha davrda o'lgan paytda ijtimoiy tarmoqqa chiqmayapsiz, oradan 10 oy o'tganda keyin ijtimoiy tarmoqqa murojaat qilyapsiz. Buni men o'zimdan asidiman, chunki men qayga borsam sen jabrlanuvchisan dedi. Chiqaman deganman. Murojaat ham qilganman. Desam tepadagilar ham, buni ichki ishlar, prokuratura hammasi sen jabrlanuvchisan. Senga advokat ham kerak emas degan. Senga bloger YouTube'ga chiqishing ham shart emas degan. Men lekin murojaat qilib shu Abdumirim Muhammad Rasulga murojaat qilib, sud tugavasin, sud tugavasin, keyin men chiqish qilaman deb aytganman men Muhammad Rasulga. Va'da berganman. Lekin men bunaqa bo'ladi deb o'ylamaganman. Men umuman boshqacha bo'ladi deganman. Men boshqacha bo'ladi deganman. Lekin boshqacha bo'ladi deganman, lekin men chiqaman deganman, suddan keyin deganman, mana chiqyapman. Lekin men noroziman. To'g'risi noroziman. Prezidentimiz Bosh prokuratura, Gen prokuratura hammasi o'sha vazirlik bormi, hammaga yetkazishinglar. So'rayman, 10 oy ushab o'tirib, 97-2 bilan ushab olib o'tirib, buni chiqarib yuborganligi, shuni menga tushuntirib berishlarini so'rayman. Aynan qaysi tashkilotdan norozisiz? Sudda. Sudda, chunki menga buni olib kirib ketyapti. Prokuratura, hamma ichki ishlar, u hammasi menga dalillarni ko'rsatib, kegizib ko'rsatish bo'lganligi bo'lishga men ulariga ishonganman. Masalan, men bu asroradan gumonim bor yo'q, mashinada demaganman. Ular menga o'zlari olib kelib, "Qolsinga aytsam, hayratda qolasan kimligini" deganda, "O'zingni ichingdagi odam ekan" deb shunday asrora deyshgan. Deganda men to'g'risi bo'lishi mumkin emas deb o'rganman. Men bilishadi ichki ishlar deydilar. Muhammad Rasul surishtirgan ekan, Dinnoza ishon, zo'rg'i ishondi ham degan. To'g'risi. Mana shu muammo bo'yicha mahalla komitetlaring, mahalladagi oilalarni qo'llab-quvvatlash soni uchun xodimlaring bor. Uchastka bo'ylaringda ham xabari bormi shu holat bo'yicha? Kelgan, hamma kelgan. U endi u Gen prokuratura, respublika bu butun anaqa kelgan. Endi hamma kelgan. Bugungi suddan keyingi norozilik. Kelgan yo'q, hech kim kelgan yo'q. Hech kim kelgan yo'q. Men o'zim endi uchrayman deyapman. Lekin hech kim kelgan yo'q. Mana shu uchrayman, sizlarga murojaat qilyapman. Shu sizlar birinchi murojaatim sizlarga bo'lyapti. Shuni haqiqatni yuzaga chiqarib berishingizni so'rayman, iltimos qilaman sizlardan. Nazopa vaqtida sizga yetti narsa aytib o'tib ketaman. Bu xalq ham biladi, doim aytganman. Misol uchun mana shaxsan biz jurnalist bo'lganlar sizlar tomonda ham emasmiz. Umuman bir gram sizlar tomonda ham emasmiz, bir gram ular ham tomonda emasmiz. Bizga birinchi navbatda haqiqat yuzaga chiqish kerak. Menga ham haqiqat kerak. Menga ham haqiqat qotir kelin. Gumonlanayotgan kelinchakda ham nohaqdan o'tirib chiqishini, bir sekund o'tirib chiqishini olamayman. To'g'ri. Sababi sizlarning oilalaringiz ham begona bizga, ularning oilasi ham begona. Sizlarning oilalaringizdan bir yomonlik ko'rmaganmiz, ularning oilasi ham yomonlik ko'rmaganmiz.
To'g'ri. Desa, bizga birinchi o'rinda haqiqat. Menga ham haqiqat kerak. Adolat kerak, qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak. Sababi, bu yerda Qunduzoy o'zini o'zi o'ldirib qo'ymagan. Hech ularga o'xshash to'lamayman bola. Ularga biroq o'xshamasin. Menga ham haqiqat kerak. Mana siz bilan 10 oydan beri gaplashib turibmiz. Sizga 10 oy davomida aytayapman. 10 oy oldin ham shu gapni gapirganman, hozir ham shu gapni gapiraman. Bizga adolat kerak, haqiqat kerak, qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak. Bizga nohaqdan birovni qamalish ham kerak emas. Haqiqiy qotil ozodlikda yurishi ham kerak. Kerak emas. Sizga misol uchun o'zingizga ham aytib og'risa kerak, ertaga misol uchun kelinchak nohaqdan gumonlanib, nohaqdan qamalib ketadigan bo'lsa, ertaga 1 yil o'tib, 5 yil o'tib haqiqiy qotil chiqadigan bo'lsa, menga ham siz yuborasiz nohaqdan birovni qamatib olganingiz uchun. I haqiqiy qotil u bo'lib turib, tashqarida yurib turib, bu yerda qizingizning qotili topilmasa, topilmaguncha sizlar ham tinchlanmaysizlar. Bizga shu kerak, bizga kerak narsa haqiqat, adolat ta'minlanishi. Menga ham haqiqat kerak, menga ham haqiqat kerak.